Miller modeli. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, kanalimiz obunachilari. Bu modelimiz Phantom Miller hamma biladi. Dani moment hozir narxi 291 million tashkil qiladi. Aynan bu mashinamiz 58 ming yurgan Toshkentning mashinasi, akamiz chorvachilikka mo'ljallangan bort qo'ygan ekanlar. O'zini borti ham bor. Akalar shu mashina sotilyapti. Probegi 59 ming. Ishlari chiroyli turibdi. Akkuratni haydaganlar, faqat o'zlarini ishiga ishlatgan ekanlar. Qisqacha aytganda, mashinaning yili 2024 dekabr, gazlari qo'yilgan. Gazda o'zida 300-350 km yuradi. Benzin bilan 400-450, общий bir 700-800 yurasizlar. Polni ham gaz ham benzinda bo'lsa. Buni yuk ko'tarish qobiliyati o'zi 1 tonna 700, 3 tonnagacha bossanglar bo'ladi. Buni o'zini bortini ham qo'shib beraman deyaptilar. Narxini hozir aytaman akalar. Narxi nima deb o'ylaysizlar? Mana shuni akamiz bilan rosa talashdim. Aka qimmat narx aytyapsiz deb oxiri kelishdi, 210 millionga kelishdi akalar. Agar men bu yarim metr men bort o'zini zavodskiy borti bilan olaman desanglar, narxini 220 million qilib beraman deyaptilar. Если что bort kerak emas desanglar, shu holati, stok holati, mana shu turgan holati 210 millionga shunday olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Akalar gazi euro 4 qilib qo'ygan ekanlar. Mashina zo'r, sostaniyasi, kraskalari tiniq ekan, aloqaga chiqinglar srochna sotilar ekan akalar. Aka, oching motorni, ko'rsatamiz. O'zingiz Toshkentning Bodinga mashinasi ekan akalar. Bemalol ko'rib ketsanglar bo'ladi. Agar yoqqan bo'lsa. Motorlari ham cho'tki turibdi. Akalar, mashinaning holati menga yoqdi. Bilasizlar, yomon texnika tavsiya etmayman. Если что, Miller modelini biladigan bo'lsa, maslahat so'ranglar-da, aloqaga chiqinglar akalar, maksimal qilib beramiz. Srochna sotilyapti faqat, tanishlarga yuborib qo'yinglar akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Narxini aytdim, hamma ma'lumotni berdim. Telefon nomer qoldiraman, aloqaga chiqib yana ma'lumot so'rasanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'lib, bir kunda oformat qilib beramiz.